avvallari kim eding? Davralarda jim eding. Bugun go'shti yog' yeding. Yurishlaring o'zgaradi. Shon shohratga berilib so'rashasan erinib qorag'ozday kerinib turishlaring o'zgaradi. Yurishlaring o'zgaradi. Turishlaring o'zgaradi. Qorag'ozday kerinib yurishlaring o'zgaradi. Yurishlaring o'zgaradi. Turishlaring o'zgaradi. Qorag'ozday kerinib yurishlaring o'zgaradi. Boshing etib osmonga boqdingmi bir insonga? Gapni boshqa tomonga burishlaring o'zgaradi. Atrofingda ulfatlar qilar kimni g'iybatlar? Xandon otib suhbatlar qurishlaring o'zgaradi. Yurishlaring o'zgaradi. Turishlaring o'zgaradi. Gapni boshqa tomonga burishlaring o'zgaradi. Yurishlaring o'zgaradi. Turishlaring o'zgaradi. Qorag'ozday kerinib yurishlaring o'zgaradi. Bye.
o'zgaradi. Turishlaring o'zgaradi. Qora g'ozday kerilib. Yurishlaring o'zgaradi. Yurishlaring o'zgaradi. Turishlaring o'zgaradi. Qora g'ozday kerilib. Yurishlaring o'zgaradi.